Bu voqea 2015-yilning taxminan yanvar oylarida bo'lgan. O'shanda rahmatli qaynonamni 74 yoshlarida tuproqqa qo'ydik. Olis shahardan uzoqroq bo'lgan 3 ayol, 2 erkak qarindoshlari Nurota chashmasini ziyorat qilgani kelgan va qaynonamni so'roqlab kirib, vafot etganlarini eshitib fotiha o'qishdi. Erkaklarni mehmonxonaga olib o'tishganidan keyin oralarida yoshi kattaroq, yuzida so'lg'inlik alomatlari sezilib turgan bir ayol gap boshladi. Ammam rahmatli qabrlari nurga to'lsin. Armonlari qolmagan edi hisob. 7 farzanddan qancha nevara-chevaralarni ko'rdilar. Bizni jiyanimizni boshiga tushgan ko'rgulikni men dushmanimni dushmaniga ham ravo ko'rmayman, deb chuqur uh tortib ko'ziga yosh oldi. Yonidagi ayol u kishiga hamdard bo'lib, Allohni sinovida bu olsin, deb dalda bo'lgulik gaplarni aytdi. Ayolning yuz-ko'zida chuqur g'amginlik alomatlarini sezish qiyin emasdi. Biz yoshlarga ibrat bo'lsin uchun bu ayolni aytgan haqiqatlari hamon necha yillarki meni yuragimda, qalbimda muhrlanib qolgan. Aslida voqea shunday bo'lgan. Iroda oilada yagona qiz, ota-onasining yagona zurriyoti edi. Aslida uni akasi ham bor. Faqat necha yillar o'tsa ham Irodaning ota-onasi farzand ko'rmagach, Umidjonni asrab olib oradan 12 yil o'tib, Allohning irodasi bilan oilada qiz tug'ildi. Irodani ota-onasi yer ko'kka ishonmasdilar. Gulni soyasida o'stirganday avaylab qizlarini o'stirishardi. Iroda vaqti kelib universitet talabasi bo'ldi. Husniga qiyo boqmay, oshiq bo'lmagan yigitlar deyarli yo'q edi. Aslida Irodani mahallasi-yu o'zini shahridagi bo'z yigitlarning aksari oshiq u beqaror bo'lib yo'lini poylashar. Yigitlar Irodani o'zlariniki bo'lish uchun har qanday mushkul shartga ham rozi ekanliklarini, hech narsadan tap tortmasliklarini aytib sevgi izhor qilishardi. Qiz bola palaxmon toshi ekan. Irodani ota-onasi qizlarini qanchalik olis joylarga borishini istamasalar-da, Nodirjonni qat'iyati ustun chiqdi. Aslida Nodir shu yerlik, kasbi harbiy sohada bo'lgani uchun Irodani o'zi bilan Samarqandga olib ketishga majbur bo'ldi. Iroda 4-chi kursni bitirar chog'i qizalog'i Sabrina dunyoga keldi. Hammadan ko'ra quvonch cheksiz bu Irodani ota-onasi Rahim ota va Xosiyat ayalar edi. Chunki Sabrina ular uchun to'ng'ich nabira edi. Ular Sabrinani jonlaridan ortiq suyardilar. Qizaloq xuddi onasini kichraytirilgan nusxasidek chiroyligina, shirin qizaloq edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, uni Iroda mitti farishtam deb erkalatardi. Sabrina 1.5 yoshga yetganda, Iroda Samarqanddan o'ziga yaqin bo'lgan maktabdan endi ish topdim deganda, hafsalasini Nodir pir qildi. Shoshilinch ishi Toshkentga ko'chirilganligini aytib, kuch ko'ronini olib Toshkent azimga yo'l olishdi. Bu orada Iroda 2-chi qizi Sarvinozni dunyoga keltirdi. Nodirni qiziga Sarvinoz deb ism berishiga sabab oilada 6 ta opa-singlisi borligi edi. Shuning uchun qiziga noz qilib, ismini Sarvinoz qo'ydi. Qizaloq opasidan ham o'zar darajada juda go'zal, mitti sohib jamol edi. Ko'zlarida dunyoni ko'rgandek bo'lardi Iroda. Qo'shnilari, tanish bilishlari qizaloqni ko'rganda hayratlarini yashirmay, Allohga hamd sano aytishardi. Iroda qizi Sabrina 4 yoshga yaqinlashganda, Sarvinoz 2 yoshga yetganda, uy ayoli bo'lmay, men ham bir ishimni ko'ray deb, tadoriga ko'rib turganda 3-chi farzandiga homilador ekanligini sezib qoldi. Ta'rifini qo'shni ayollardan eshitgan Iroda o'zi tekshiruvga bola jinsini aniqlash uchun borib, qiz ekanligini eshitib o'zi uchun suyundi-yu, biroq bu Nodir akasiga unchalik ham xushxabar bo'lmasligini bilib, biroz o'ylanib qoldi. Bir hafta 10 kunlar deganda ishdan qaytgan dadasini qizlari har doimgidek bayramona kutib olishdi. Kechki payt yotoqqa kirganda Iroda Nodirning ko'ksiga boshini qo'yib, uni yana ota bo'lishini, faqat 3-chisi ham taxminan qiz bo'lishini aytib, aybdorona boqib turganida Irodani o'zi o'ylagan gap bo'ldi. Nodir sapchib o'rnidan turdi. Deraza yoniga borib o'ziga o'zi so'ylagandek,
Irosh, ikki qizimiz bizga yetib ortadi. Men ham o'g'il farzandli bo'lgim keladi. Ertani o'zida yo'q kechiktirmasdan bolani oldirib tashla. Iroda nimadir demoqchi bo'lib og'iz juftlaganda, Nodir qat'iy ohangda gap bitdi. Bilasan, qarorimni muhokama etishlarini istamayman. Ertani o'zida yo'q. Tushundingmi? Ertani o'zida yo'q. Qaniydi o'sha mash'um erta kelmasa edi. Qaniydi. Hammasi o'sha ertasi kuni boshlandi. Nodirni ishga kuzatgan Iroda uylarni saranjomladi. Kirlarni kir mashinada yuvdi. Bugun shanba. Aksiga olib qizlari bog'chaga ham borishmaydi. Qo'shnilar ham o'qish ishda. Soatga qaradi. Doktor bilan kelishilgan vaqtga 15 daqiqa qolibdi. Yaqin bo'lsa ham shoshilish kerak. Shoshildi-yu, ko'ngli nechuk hijil tortib ketdi. Uyining har bir burchagiga bir-bir boqdi. Ichidagi bu hijil xavotirni oldirajak bolasining tug'yoniga yo'ydi. Allohni o'zi kechirsin, deb pichirladi. Kiyinib chiqayotganda qizi Sabrinani chaqirib, biroz to'zgan sochlarini tuzatgan bo'lib, Sabrina qizim, sen endi katta qiz bo'lding. Qara, singling seni opa deb alqab qancha yaxshi ko'radi. Tag'in biror o'yinchog'ingni qizg'anib, ikkoving tortishib o'tirmagin. Men yo'lning narigi betidagi anov, o'zimizning supermarket bor-ku. Shunga chiqib tez borib qaytaman. Sabrina boshi bilan xo'p tasdig'ini qilganda, Sarvinoz ham onasining ketayotganini sezib yugurgilab keldi. Xuddi onasini so'nggi bor ko'rayotgandek, mitti qo'lchalari bilan onasining oyog'idan mahkam quchi, negadir hidlab-hidlab qo'ydi. "Aya, menga kukuruz olib keling", dedi chuchuk tili bilan. Iroda ham uni bag'riga bosarkan, "Kukuruz sendan aylansin, bolam, albatta olib kelaman." Iroda shoshib soatiga qaradi. "Men tez qaytaman, xo'pmi?" Qizaloqlar baravariga "xo'p" deyishdi. Yo'l-yo'lakay Iroda borar ekan, bugun ko'rgan tushini tahlil qilishga urindi. O'zi ulg'ayib katta bo'lgan hovlisi, ota-onasini, akasi Umidjonni ko'rdi. Yana allaqayerdagi deraza yonida turganini, birdan to'fon ko'tarilib, deraza oynalari ochilib ketdi. Qandaydir qora sharpa bostirib kelib, avval Irodani o'ziga tortqiladi. Jismidan nimanidir yulib olgandan so'ng, qizlari Sabrina va Sarvinozlarni shunday g'azabnok kuch bilan tortib ketdiki, Iroda jon holatda qichqirgan ovozidan o'zi uyg'onib ketib yoniga tuflab qo'ydi. Xayriyat tushim ekan. Yo'lda shularni o'ylarkan, tush bu shunchaki ro'yo deb o'zini o'tdi. Yana uni xayollarida qanday kechmishlar o'tdi o'zi biladi va yaratgan egamga ayon. Uyda qolgan Sabrina va Sarvinoz uchun televizordagi multik ham, uyda uyilib yotgan o'yinchoqlar ham negadir zerikarliday tuyuldi. Sarvinozning oshxonada hayallab qolganidan xavotirlangan Sabrina yugurgilab borib, singlisini lang ochiq turgan muzlatkich yonida ko'rdi. "Sarvi, ustingga kolani to'kibsan. Endi ayam ikkimizni ham urushib beradi. Tur, senga boshqa narsa ko'rsataman", deb qo'lidan tortqiladi. Sarvinoz ham opasi xuddi yangi bir o'yin ko'rsatishga ishongandek dik etib o'rnidan turdi. Sabrina vannada singlisini ko'ylak dog'ini o'zicha yuvgan bo'ldi. Shu payt shayton Sabrinani qulog'iga bu shumlikni shivirlab aytgan bo'lsa ajabmas. U kir mashinani oynasini ochdi. Ochildi, yopdi, yana yopildi. "Sarvi, kattaysa bo'lishni xohlaysanmi?" Sarvinoz ham kipriklarini pirpiratib, xo'p ishorasini qildi. Kir mashinani ichiga 2 yoshli Sarvinozni mitti jussasi sig'ishi uncha qiyin kechmadi. Kir mashina qopqog'i yopildi. Sarvinoz o'zini xuddi uy bekasidek tutib qizil tugmani bosdi. Afsuski shoshilib chiqib ketgan Iroda kir mashinani to'qdan uzishni unutib qoldirgan edi. Bo'g'iq ovozda kir mashinaning aylanishi tabiiyday tuyuldi. Sabrinaning mitti yuragida kuchli qo'rqinch, so'ng esa nigohida dahshat qotib qoldi. Chunki Sarvinoz chirpirak bo'lib aylanish barobarida jon holatda mitti qo'lchalari bilan kir mashina oynalarini urar. Bir necha soniyalarda uni qontalash yuzida
ochiq qolgan yoshli va iltijoli mayus ko'zlarida opasiga yordam bering degandek nigoh qotib qolgandi. Kir mashina hamon aylanardi. Qo'rquvdan dag'-dag' titrayotgan Sabrinaning xayoliga chaqmoqdek onasining yo'lni narigi betidagi supermarketda bo'lishi keldi-yu, qaltiragan tanasiga jon kirib, onasidan yordam so'rash uchun jon boricha qichqirib chiqdi. Kvartiralari birinchi qavatda bo'lgani uchun yugurib chiqdimi, uchib chiqdimi, o'zi ham bilmaydi. Faqat ikki ko'zi va xayoli supermarket tomonda. Ich-ichida, sarvichida, chida o'zimni dombog' singilcham. Men hozir onamni olib kelaman. Seni qutqarib olamiz. Sen katta tezlikda kelayotgan yuk mashinasi 3 yosh 8 oylik Sabrinaning xayoli bilan birga tanasini ham 7 metrlik joyga uloqtirib yubordi. Sabrinaning ikki qo'lchasi ustma-ust uzrxoh turganday, boshi o'ng tomonga qontalash qishayib, yuzida esa bu dunyo ishlariga tushunmaganday boqib turgan qizchaning ko'zlari bu foniy dunyo bilan allaqachon xayrlashgandi. Bu ikki mutqish voqea oniy lahzalarda sodir bo'lgan bo'lsa-da, shu oniy lahzalarda Nodir va Iroda uch jigarbandidan ham ayrilgan edi. Iroda ikkinchi qizini dunyoga keltirib bunchalik azob chekmagandi. Doktor o'z ishining ustasi ekan. Qisqa muddatda ishini bitirgan bo'lsa-da, holsiz Irodani biroz yotib turishini shuncha tushuntirsa ham, Iroda bunga ko'nmadi. Og'riq zo'riga chidab, 5-7 daqiqalik yo'l bo'lsa-da taksida keldi. U xuddi jarga qulagan, bu qorong'u jarni tubi ko'rinmaydigandek, ko'ziga odamlar negadir jonsirakday tuyuldi. Birdan esiga qizlariga magazindan ul-bul olish yodiga tushdi-yu ortiga burilib, bexos ko'zi Sabrinaning shippakchasiga tushdi. Axir bunaqa shippakcha faqat Sabrinada bor edi-ku. Gavjum odamlar orasidan sho'rlik qizcha nimani ko'rdi bu dunyoda? Ah, bechoraya, joyida o'lib qopdi-ya, degan gaplar qulog'iga kirar ekan, nimalarnidir anglaganday bo'ldi. Ustidan kimdir muzday suv quyganday bo'ldi. Tanasida ilgari ro'y bermagan g'alat qaltiroq kirdi. Olomon tomon yurmoqchi bo'ldi. Podyezdlari tomonidan endi ishdan qaytgan qo'shnisi Gulnozning kofta yubkada, oyoq kiyimsiz Iroda tomonga holsiz, ko'zlari to'la yosh bilan bir ahvolda gapiray desa bo'g'zidagi yig'isini to'xtata olmaydi. Irodaxon, sarvinozingiz qani endi gapira olsa, xonimoningiz kuyibdi. Endi nima qilamiz? Nodirning ota uyida azo ochildi. Nodirning qaddi endi bukilgan. Jussasi kichrayib, yelkalari qisilgan. Uni endi birinchi bor ko'rganlar ilgari bu odam harbiy bo'lganligiga shubha bilan qarashadi. Arslonda yigitning suvga tushgan mushukchalik ham holi yo'q edi. Nodir ota-onasining zabun holini ko'rganida 100 bora egilsa, farzand dog'idek og'ir yukni metin irodasi bilan yenga olmayotgan irodasiga qarab turib 1000 bor ezilardi. Og'ir ekan. G'amni ko'tarish erkak uchun og'ir ekan. Iroda bir kunda 100 yilga qarib qoldi. Bir kechada sochlari oqarib qoldi. Bir zumda haykaldek qotib, qoq suyakka aylanib qoldi. Na gapiradi, na bir yig'laydi. Butun hovlini yer ko'kni onasi Xosiyat ayaning fug'oni buzardi. Oradan 6 oy o'tdi. Nodir Irodani olib shahardan ancha narida bo'lgan dala hovliga olib ketayotgan edi. Iroda hayotdan umidini uzgan, sog'ligi ham havas qilgudek emasdi. Shuning uchun ham Nodir doktorni tavsiyasi bilan bu bahavo joylarga Irodani olib kelgan edi. Iroda bir kuni tush ko'rdi. Yam yashil dala, bir yoni chamanzor, bir yoni qip-qizil lolalar bilan burkangan. Oppoq harir ko'ylakchalarda qizlari Sabrina va Sarvinoz orqalarini berib, bir nimalarga kuymalanishardi. Ana bo'ldi. Qizlar qiqir-qiqir kulishardi. Aya qarang, bizning yonimizga singlimiz keldi. Bahor qaldirg'och keldi deb quloqiga zirak taqib qo'ydik. Qarang, yarashdimi? Alhazar, qizaloq biram shirin, kipriklari yurgaklarga tegib turibdi. Lablari g'unchadek,
yuzlari oppo, do'mboqqina. Ilkiz iroda tushida ham nim tabassum bilan yengil tortib, nim tabassum bilan uyg'ondi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.